Bu dunyo, birodarlar, mehnat, mashaqqat hovlisi, rohat hovlisi emas. Bu dunyoda hamma yo'g'ini tekis bo'lishini kutishlik to'g'ri emas. Agar kim bu dunyoni haqiqatini nima ekanligini tushungan bo'lsa, dunyoni kengligi kelganda quvonmaydi. Bu kengligi ketib qolsa, torlikka kirib qolsa, bunga qayg'urmaydi. Dunyo mushkulalardan iborat. Dunyoda hayotingizda bir kamchilik, nuqsonni bo'lishligi siz bilan bizni, birodarlar, foydamiz uchun. Faraz qiling, hamma yo'g'imiz 100% bo'lsa, hech muammo bo'lmasa, hech kim o'lgisi kelmay qoladi. Hech qanaqa bir muammoyingiz yo'q, soppa-sog'siz. Dunyo o'shuncha, o'g'il qiz o'shuncha, hamma narsa bor. Allohga yo'liqishlikni xohlamay qoladi odam. Men o'ylaganda dunyo bir xil turmaydi. Shu o'zgarib turishligi, bir kun bo'lib, bir kun bo'lmasligi Allohning bizga bergan mehribonligi. Qarang, dunyo bir kam dunyo. Qarang, bir odamda puli ko'p bo'lsa, bolasi yo'q. Bolasi bo'lsa, unga sarflaydigan puli yo'q. Bir odamning ayoli soliha, lekin farzandi yo'q. Yana bir odamda qarasangiz, farzandlari serob, lekin bular noqobil. Demak, nuqson, kamchilik bu dunyoda bo'ladi. Bir kam dunyo bo'lishligi siz bilan biz uchun yaxshi, birodarlar. Toki shu dunyoda g'am tashvishidan zerikamiz, Alloh taoloning huzuriga ketishlikka oshiq bo'lamiz. O'zi bir odamni dunyoga kelib, mana shu mol, farzand, ayollar, boshqa fitnalardan omon holatda iymoni bilan ketib olishligi katta boylik. Katta boylik. Bir hadis qudusiy o'qib beraman. Va izzati va jalali deydi Alloh taolo. La aqbizu abdiyal mu'min va ana uhibbu an arhamahu. Ustimizga kelayotgan kun qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar xursandchilik bilan, rozilik bilan qabul qilishni o'rganamiz agar tushunib yetsak bu hadisni. Alloh taolo hadis qudusida aytadi. Azizligim va ulug'ligimga qasamki, mo'min bandamning jonini olarkanman, men unga rahm qilishni xohlayman. U qilgan har bitta xato uchun uni jazolayman. Dunyoda o'zida Alloh taolo bizdan gunoh sodir bo'lsa, dunyoda jazolayotganligi yaxshilikning belgisi. Qo'l qayrilib qoldi, oyoq qayrilib ketdi, mashinani aynagi sinib ketdi, bir musibat keldi, sizga yoqmaydigan ish. Biling birodar, bu sizni foydangizga bo'ldi. Chunki bitta xato o'tganida Alloh taolo shu bitta jazoni berib turib, juda ko'p xatolaringizni yuvordi. Alloh taolo aytadi: jasadidagi kasal yoki rizqidagi torlik bilan sinayman, balolayman. Molidagi yoki bolasidagi musibat bilan jazolayman. Shunday qilib musibatning orqasidan gunohlarni yo'raman. Agar undan yana gunoh qoladigan bo'lsa, agar undan gunohdan biror narsa yana qolgan bo'lsa, nima qoldi unga dunyoda? Oxiri yetadigan musibat. O'lim sakaroti. O'lim sakarotini qattiq qilaman, oxirida shu bilan yuvib tashlayman deyapti Alloh taolo. Shunda u menga xuddi onasi uni tuqqan kunidagi holidek ro'baro bo'ladi. Demak, Alloh taolo siz bilan bizga bergan har bitta bizga yoqmaydigan kun bizni foydamizga. Tijorat bo'lmayapti. Og'riyapsiz. Qandaydir bir muammo, tashvishga kirib qoldingiz. Mana shularning bari sizni gunohlaringizni kafforat qilyapti, birodar. O'shuning uchun bemor odamni ko'rgan kelgan paytda mana shu narsani eslatishlik kerak. Birodar, qilgan gunohlaringizga kafforat mana shu kunlaringiz. Rozi bo'ling, rozi bo'ladi.